Mana o'yinni siri 50 ming ketdi, ketma ketiga. Qaranglar, negativlar. Ketma ket o'yinni sirini o'rganib olinglar. Ketdi, o'rtoqlar, 50 ming сразу tiqildi. Bitta oldiga, ikkita orqaga. Olib boramiz, o'rtoqlar, mana. Pushtidan boshlaymiz, qaranglar mana. Bir marta oldiga, ikki marta orqaga qilamiz va mana buni oxirigacha bosib turamiz. Qaranglar, o'rtoqlar, mana ketdi. Birinchi попытка. Ko'rishingiz mumkin. Voy, Birinchi asal. Попытка ketdi. Birinchi. Ikkinchi попытка, o'rtoqlar. Ikkinchi попытка qaysi birini olaylik mana? Betmanni olamiz. Betman. Bir marta oldiga, ikki marta orqaga, o'rtoqlar. Oxirigacha bosib turamiz. Ketdi mana, o'rtoqlar, qaranglar. Mana. Betman uchyapti. Supermen. Ko'ramiz, o'rtoqlar. Bir marta oldiga, ikki marta orqaga. Oxirigacha bosib turamiz. O, ana sizga. Rahmat, aka. Ana hamma tabriklab ketyapti. Qaranglar, bir marta oldiga, ikki marta orqaga, oxirigacha bosib, qo'yib yubormasdan turamiz, o'rtoqlar. Qaranglar, ketdi. Sanayapsizlarmi? Ketdi mana yana. Keyingisi tez tez. Mana serini olamiz. Bir marta oldiga, ikki marta orqaga. Ketdi. Oxirigacha bosib turamiz. Ketdi mana, o'rtoqlar. Yana nima xohlayapsizlar? Ketma ketlik. Qanaqa ketma ketlik? Ichida hozir Da ketdi yana, давай, давай, давай. Bo'ldi, ketdi. Ketma ket. Ketdi. Tuyani olib beraymi? Oling, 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 oling. Bo'rsib qolamiz. Bir marta oldiga, ikki marta orqaga, o'rtoqlar. Qaranglar. Ketdi. Bosib turamiz. Вот mana sizlarga. Bo'ldi. Nima bo'lyapti endi, nima bo'lyapti? Qolgan попытка larni o'ynab ketinglar. Sirri qo'llasanglar, oladi albatta. Faqatgina oladigan qilib. Hammaga omad tilab qolaman. Negativlar olg'a.